Bilasizmi? Hazrat Payg'ambar alayhi salatu vassalom kasal bo'lib, toblari bo'lmasdan sehrlangan paytlarida Hazrat Jabroil alayhi salom kelib, u kishiga bir duo o'qidilar. Uning mazmuni quyidagicha. Bismillahi urqika min kulli da'in yu'zika va min sharri kulli aynin va hasidin Allohu yashfik. Bismillahi urqika. Ma'nosi: har qanday aziyat beradigan kasallikdan, har qanday ko'zi borlaru hasadchilarning yomonligidan Allohning ismi bilan sizga ruqya o'qiyman, ya'ni dam uraman. Allohning o'zi sizga shifo beradi. Allohning o'zi sizga madadkordir, deb aytdilar. Bilasizmi, bu duo juda kuchli duo. Men tajribamda ko'rganman, haqiqatda juda yaxshi ta'sir qilar ekan. Ayniqsa ko'z tekkan paytda buni dam ursangiz zo'r foyda beradi. Sof ilm uz, foydali ilm jannatga yo'l.